Va üçüncü aytmoqchi bo'lib o'tgan bu web sahifa bu LinkedIn. LinkedIn.in web sahifasi. Bu deyarli xuddi Facebook'ga o'xshab ishlaydi. Demak, ko'proq do'stlar orttirishingiz kerak, tanish orttirishingiz kerak va hokazo. Lekin Facebook'dan farqi bu yerda asosan ish qidiruvchilar va ish beruvchilar demak network, ya'ni seti tuzilgan. Ya'ni o'zingizga o'sha profil ochasiz, chiroyli ofitsialni xuddi rezyumega, hujjatga tushganga o'xshab yaxshi bitta rasmga tushasiz. Sekin-sekin o'zingizni ma'lumotingizni to'ldirib borasiz ingliz tilida. Rus tilida ham to'ldirsangiz bo'laveradi. Endi qayerga ishga topshirishingizga qarab turib, ya'ni arab amirlikda bo'lsa o'z-o'zidan ingliz tilini bilishingiz kerak. Xo'p, demak to'ldirganingizdan keyin siz sekin-sekin o'sha nima o'zingizni setingiz, ya'ni do'stlaringizni orttirishni boshlaysiz. Qanaqadir tanishlaringizni bo'lsa birinchi navbatda unga anaqlasiz. Do'st tashlaysiz. Kimdir sizga do'st tashlaydi. Endi bu yerda mana poisk qilsangiz bo'ladi. Har xil kompaniyalardan poisk qilsangiz bo'ladi. I qancha kompaniyalar bilan aloqangiz kengaygan sari yoki ular shu kompaniyada ishlaydigan odamlar bilan aloqangiz kengaygan sari mana bu yerda jobs degan narsa bor. Ish izsiz uni o'sha kompaniyalardagi ma'lumotlar, ya'ni ish e'lonlari berib boriladi. Endi o'zimni profilimni keyin yana bitta narsa bu yerda faqatgina bitta sohani ko'rsatib o'ta olasiz. Deylik siz o'qituvchi bo'lsangiz, o'qituvchilikka to'ldirasiz shu profil bilan bog'liq ishga topshirasiz. Agar siz sales yoki mehmonxonaga topshiradigan bo'lsangiz, o'sha bo'yicha profilingizni to'ldirasiz va o'sha bo'yicha izlanishni qilaverasiz. Ya'ni Dubayda endi ko'pchilik 2-3 ta sohaga bir yo'la topshiraman deydi. 2-3 xil rezyume CV tayyorlashadi. Masalan, kimdir shoferlik qilaman dedi, kimdir o'qituvchilik qilaman dedi. 2-3 ta sohaga tayyorlaydi. Qaysi biriga ilashib qolsa, o'shani olib ketaveraman dedi. Endi agar LinkedIn'da agar tuzadigan bo'lsangiz, nimani profilda bitta profilga tuza olasiz. Tushunarliga. Shunaqa juda qiziqarli sayt. Taxminan 2-3 kundan beri foydalanib kelaman. Qancha boshida juda jinday qiyinroq bo'ladi haligi set tuzib olish. Zeta 1 oy 20 kun yaxshi o'tirsangiz, nimangiz o'zingizni o'sha networkingizni tuzib olasiz. Уже aloqalaringizni kengaytirganingizdan keyin sekin-sekin o'zingizni qanaqadir ishlaringiz bo'lsa, sertifikatlaringiz bo'lsa, o'sha narsalarni qo'yib borsangiz, o'sha narsaga qiziqib, уже sizga bo'lgan nima ortib boraveradi qiziqish. Ya'ni kimdir уже sizga druzya tashlaydi, qanaqadir kompaniyalardan takliflar kelishi mumkin. Hop, demak shu 3 ta asosiy veb sayt haqida sizga ma'lumot berishga harakat qildim. Bu indeed.ae, dubizel.com va LinkedIn. Yana qanaqadir savollar yoki takliflar bo'lsa, shu videoni pastida o'zinglar tavsiyalarni berib o'tishinglar mumkin. Rahmat.